assalomu alaykum hurmatli kanalimizni kuzatib boruvchi muxlislar bugun ham qisqa qisqa murojaatlarda kelgan savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman andijondan mirzo mening yoshim 30 da, qandli diabetning birinchi tur bemoriman uzoq yillardan beri jinsiy aloqada sperma umuman kelmayapti 6-7 oy bo'ldi bu qanday kasallik bo'lishi mumkin davosi bormi ho'p qandli diabetni kuzatiladigan asoratlar bor bu bizni tibbiy terminologiya bilan poli angiopatiya va polineyropatiya deymiz qandli diabet bemorlarda retrograd ejakulyatsiya kuzatiladi ya'ni jinsiy aloqada ma'ni bo'shalayotganda paytda his bo'ladi lekin tashqariga urug' chiqishi kuzatilmaydi bu paytda mani qovuqni ichiga o'tib ketish holati kuzatiladi bu e, holat bilan bemorlar davolanayotgan paytlarida biz shu e, alfa blokatorlarni beramiz xuddi shunga o'xshash holat e, ro'y beradi lekin albatta bu bemorlar o'sha e, alfa blokator e, urug'ni kelishlari tiklanadi lekin qandli diabetdagi jarayon sal boshqacharoq va davomiy bo'lganligi hisobiga antigrad yakulyatsiya ya'ni oldinga qarab chiqadigan urug' holati kuzatilmaydi endi o'ttiz yoshli bemor hali farzand ko'rish rejasi bo'lishi mumkin shuning uchun agar farzand ko'rish rejasi bo'lsa kelib ko'rik tekshiruvdan o'tilsa ə, biz davolashlar mobaynida urug'ni shu oldinga chiqarib berish chora tadbirlarini qilib beramiz bu haqda bunday kelgan judayam ko'p bemorlarimiz bor buni e, ba'zi bir oldingi e, videolarimizda ham xuddi e, shu retrograd aкуyatsiyaga e sababli avtotravmadan keyingi kelgan bemorlarimiz ham bor oldingi e, urug'ini chiqishini ta'minlab homiladorlik kuzatilgandan keyin biz shu e, antigrad e ki ta'minlaydigan dorini baribir to'xtatamiz va e, nima deydi ya'ni jinsiy salomatligiga ziyon yetmaydi jinsiy hayoti davom etaveradi bemorlarni faqat shu tashvishga tushadigan hech narsa holat yo'q faqat farzandga harakat qilingan paytda bir oy ikki oy uch oy mobaynida biz oldinga chiqarib berishni ta'minlab beramiz va muammo bo'lmaydi qolgan paytlarda shuning uchun tushkunlikka ham tushishga hojat yo'q qandli diabet asoratlari sifatida o'tib ketadimi deyiladigan bo'lsa bu kasallik o'tib ketmaydi qandli diabetni xuddi hozirgi kunda davosi yo'q bo'lgandek bu ham shunday yashashda davom etiradi lekin erkak kishini jinsiy salomatligiga zarari yo'q